Qanaqa sevgi izhorlar qilgansan menga san? Yoqub aka desam menga aytadi, "Ayo, akang emasman-man" derdi. Doktormisan, doktor emasan, jonim deb ayt derdi. Meni mamasi derdi, mamasi, onasi derdi meni. Shunda meni opam aytardi, "Gulnas, nega unaqa deyapti o'sani?" derdi. Men aytdim, "Tug'ib ber" deyapti dedim. Men tug'olmayman. Da, men aytaman sirozi. Men tug'olmayman. Menga bo'lmaydi. Voy, san qo'lingda emas, Allohning qo'lida derdi. Mamasi deb chaqirardi meni. Nargiz opaning yoniga borgan, qo'limni ushlab. Nargiz opa, men shu qizni men qattiq yaxshi ko'rib qoldim. Bir kun turolmayman deb. Nargiz opa, baxtli bo'linglar deb. Nargiz opa, kisat menga aytdi. Agar bir narsa bo'lsa, meni chaqiring Gulnas deb. Men svedetelman deb. Xotinlikka olganmisiz degan savolga men javob beraman. Bu javobni agar Chimkentga kelsanglar, Domla Bobur degan yigit, go'zal opam degan Nasipaka, ashu Nasipaka restoranni xo'jayinlari, nakigin meni otam, meni onam, qarindosh urug'lar 10 ta xotin kelgan uyda, daje suratlarni men chiqaraman yaqinda. Shular hammasi prisustvet etgan. Hammasi. Mana shu xonada tanishganmiz bizlar. Men massajistman.